afg'oniston iqlim va ob havo o'zgarishi oqibatlariga eng ko'p yuz tutayotgan davlatlardan biridir yaqinda o'tkazilgan tadqiqot xulosalariga ko'ra mamlakat aholisi iqlim o'zgarishi xavfi ostida bo'lgan davlatlardan 6 o'rinda birlashgan millatlar tashkiloti taxminlariga ko'ra oxirgi deyarli 75 yilda afg'onistonda havo harorati 1.8 darajaga ko'tarilgan jahon bo'ylab bu ko'rsatkich o'rtacha 1.5 darajadir mamlakat bo'ylab jiddiy muammolar kuzatilmoqda masalan 6 yil avval yuz bergan qurg'oqchilik 2 million aholiga o'z ta'sirini ko'rsatgan eng qashshoq qatlam eng ko'p zarar ko'rgan ko'plar uy joylarini tashlab chiqishga majbur bo'lishgan ammo suvning haddan tashqari ko'p bo'lishi ham muammo har yili toshqinlar oqibatida afg'oniston 400 million dollar zarar ko'radi 335 ming inson oqibatlariga yuz tutadi iqlim o'zgarishi toza suv ta'minoti tuproq sifati va hosildorlikka ham zarar yetkazmoqda demak millionlab inson ochlik to'yib ovqatlanmaslikni boshdan kechirish xavfi ostida faryoblik dehqon muhammad salim ana shu kabi holatni boshdan kechirayotganlardan biridir uch yil bo'ladi uch yilda ne men tarvuzni ham ko'rgani yo'q bug'doyni ham zamat qilaman Zamat kılamam misli bilin ki 100 ser, 200 ser, 200 ser geçem sepinme iki pa buğdayım olur gelme. Bana şu bildi vezdiğe 100 ser buğday sepinme. Misli ölse kumurbaz dayakken, dey konam. Şimdi ben ayettim gözüm de az kılıma kazdor kılım. Bana onu şu azdır kâmi beni yani yetmiş saysam ben yani kardım bu. Kardımı su dey konçuluyken. Kardım basamam zonum soğuk. jonim solim zamat qilaman mehnat qilaman top bo'lsa xudo bersa olaman bo'lmasa yo'q ana olikani shukur umid qilamanki shuul bir andoza bir qo'lga kelsa deb ham narsa xudoni o'z tarafidan bo'ladi qoy yaxshi qiladi xoy yomon qiladi xudo qiladi shukur olikani yaxshimiz